Kurash asırlar davomida avloddan avlodga o'tib, bugun xalqaro miqyosda nufuzi yuksalmoqda. Bunda kurash bo'yicha an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini uchun xalqaro turniri muhim ahamiyat kasb etyapti. Bu galgi musobaqa Turkiyaning Istanbul shahrida o'tkaziladi. Musobaqa doirasida madaniy tadbirlar, san'atkorlar tomonidan konsert dasturlari namoyish qilinadi. Bundan tashqari mamlakatimiz turistik imkoniyati, salohiyati ham targ'ib qilinadi. Turkiyada bo'lib turgan muxbirimiz Mehroj Darxonov xalqaro musobaqaga tayyorgarlik jarayonlari xususida ma'lumot beradi. Kurash milliy sport turi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi prezidenti xalqaro turnirida dunyo miqyosida ommalashib, nufuzi yuksalib bormoqda. Musobaqaga bu gal Turkiya mezbonlik qilmoqda. Mutasaddilar tomonidan Istanbul shahar markazidagi Topkapi madaniyat istirohat bog'i tanlandi. Kurash musobaqalarida 20 ga yaqin davlatlarning sara polvonlari bellashadi. Xalqaro turnir mana shu joyda o'tkaziladi, ya'ni bu joy Istanbulning markazi, ya'ni Topkapi hududidagi istirohat bog'ida o'tkaziladi. Butun dunyo sportchilari ko'z tikib turgan musobaqani yuqori saviyada o'tkazish uchun bellashuvlarda xolis va adolat bilan yondashadigan professional hakamlar hay'ati tarkibi tuzildi. Bundan ko'rinib turibdiki, ushbu musobaqa ham har doimgidek qiziqarli, murosasiz va kuchli raqobat ostida o'tishiga shubha yo'q. Istanbulda bo'ladigan musobaqaga mutaxassis bo'lgan, o'z ustida ishlagan, iqtidorli hakamlar chaqirganmiz, chunki hakamlar musobaqani yuqori saviyada o'tkazishga ham sababchi. Uning saviyasini tushiradiganlar hakamlar bizga o'sha uchun bu yerda hozir Yevropada masalan o'zini ustida ishlagan, iqtidorli, xalqaro turnirlarda, jahon chempionatlarida ishtirok qilayotgan hakamlar chaqirganmiz. Xudo xolasa mana shu yerda hakamlik bilan biz musobaqani chiroyli qilib o'tkazishni asosiy maqsad qilib qo'yganmiz. Milliy sportimiz kurashni dunyo bo'ylab ommalashtirish maqsadida o'tkazilayotgan kurash musobaqalari doirasida xalqimizga xos an'analar, san'atimiz durdonalari ham keng namoyish etilishi rejalashtirilmoqda. Ayni shuning uchun ham musobaqa o'tkaziladigan hududdagi Turk dunyosi madaniyat mahallasida madaniy tadbirlar uchun ham maxsus joy ajratilgan. Ushbu tadbirlarda san'atkorlar tomonidan konsert dasturlari namoyish qilinadi. Bundan tashqari bu yerda hunarmandlarimizning mahsulotlari ko'rgazmasi ham tashkil qilinadi. Aynan O'zbekiston pavilyonida mehmonlar mamlakatimizning tarixiy joylari, qadriyatlarimiz bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ertaga mana shu madaniy tadbirlarimiz aynan mana shu yerda bo'ladi. Va qolaversa, ertaga mana shu tadbirda 3000 dan ko'p odam kelib qatnashishi ko'z ustilyapti. Madaniy tomoniga e'tibor berayotgan bo'lsak, bu O'zbekistondan san'atkorlarimiz tashrif buyurgan, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan xalqaristlar tashrif buyurgan va bular qatorida Turkiyaning san'atkorlari ham o'zlari mana shu tadbirda qatnashish uchun bizlarni bosh konsulxonamizga ular o'zini taklifi bilan bizlar ham shu yerda qatnashaylik deb taklif bilan chiqqan ular. Va aktyorlarimiz Mendirman Jaloliddin filmi olinyapti Turkiyada. U aktyorlarimiz u Turkiyada hozir ular keladi ertaga. Xullas ertaga haqiqiy kurash bayrami va eng quvonarlisi O'zbekiston Respublikasi prezidenti kubogi bu Turkiyada va Turkiyaning eng markazida bo'lishi bu biz o'zbeklarni g'ururiga g'urur qo'shib yanada oldinga qarab yanada tadbirlarimizni bundanda chiroyli bo'lishiga zamin bo'ladi-da bu. Xullas ertaga o'tkaziladigan xalqaro turnir kurashimiz qamrovini xalqaro miqyosda kengayishiga, shuningdek xalqimizga xos milliy urf-odatlarni targ'ib qilish bilan birga vatanimizni jahon sport maydonlarida yanada tanitishga xizmat qiladi. Mehroj Darxonov, Sobir Xoliqulov, Turkiyaning Istanbul shahridan O'zbekiston 24 telekanali uchun maxsus tayyorlandi.